Biz uchun eng muhim narsa shuki, birinchi inson Robbisini tanigan paytda Robbisini sifatlari orqali tanishligi. O'sha sifatlaridan eng inson uchun tanishlikka eng yaqin bo'lgan sifat Robbul alamin sifati yoki Azizul Hakim sifati. Alloh subhanahu va taoloni aziz ekanligini bilsa, ya'ni aziz degani quvvatlik degani. Bu Allohdan qo'rqish paydo bo'ladi odamda va Allohdan boshqadan qo'rqmaslik paydo bo'ladi. Hakim sifatini bilishlikdan Allohning buyruqlari xoh shar'iy buyruq bo'lsin, xoh kavniy buyruq bo'lsin, inson unga taslim bo'lishligi kelib chiqadi. Alloh taoloning buyruqlarini hech qachon inson mu'minman degan kishi oyoq osti qilib o'tib ketishligi bu insonni yo johilligi yo zolimligi. Allohni yo hududlarini umuman bilmaydigan johil odam bo'lsa, Allohni buyrug'ini bajarmaydi, yo zolim odam bo'lsa, bilib turib ham Allohni buyrug'ini bajarmaydi. Chunki u Allohni hakim ekanligini bilmaydi. Odamlarni hozirgi kunda qiladigan ishlariga qarasangiz, Allohni hikmatiga tuhmat qiladigan odamlarga o'xshaydi. Va o'xshaydi emas, balki ochiqdan ochiq ham aytadi, Allohni hukmi hozirgi kunga bo'lmaydi deb aytadi. Demak, Alloh taolo hakim emas degani bu. Hasha va kalla. Alloh subhanahu va taolo hikmatlik zot bo'lganligidan Alloh buyurdi va buyurgan buyruqlari nimaga buyurgan bo'lsa, nimadan qaytargan bo'lsa, har bir buyruqlari hikmatdan xoli emas. Va Alloh taoloni koinotda qiladigan har bir ishi hikmatdan xoli emas. Xohlagan kishisini o'ldiradi, xohlagan kishisini dunyoga keltiradi, xohlagan kishisiga o'g'il farzand beradi, xohlagan kishisiga qiz farzand beradi, xohlagan kishisiga o'g'il qizlarni juft qilib beradi, xohlagan kishisini bepish qilib qo'yadi. Alloh taolo alimun qodir bo'lgan zot. Alloh taolo Musa alayhisalomga birinchi o'zini tanishtirgan paytda "Ey Musa, men olamlar Robbisi bo'lgan Alloh bo'laman" dedi. Mana bu narsa mazmun bo'lgan mu'min kishi, ya'ni yo'lini yo'qotgan mu'min odam birinchi boshlayotgan ishi Robbisini tanish bilan ish boshlanadi. Alloh taolo Musa alayhisalomni o'zi tanlab olgan kishi edi. U kishi xuddi bizga o'xshab, boshqa bir oddiy odamlarga o'xshab tirikchilik qildilar, qo'y boqdilar, uylandilar. Juda ham hayotlari bir sof sidiq bilan bo'lgan kishi edilar. Hech narsani bilmaydigan odam edi. Kelib toqqa kelgan paytda Alloh taolo birinchi o'rinda o'zini tanittirdi. Birinchi tanitgan narsasi innani anallohu robbul alamin, men olamlar robbisi Alloh bo'laman dedi. Keyin mana shu narsa biz uchun juda ham muhimki, qalbda inson qanchalik darajada Alloh taoloni tanisa, shunchalik darajada uni iymoni ziyoda bo'lib boraveradi. Biz uchun eng muhim narsa Robbimizni tanishlik bo'ladi. Qaysiki bir jaholatlar, qaysiki bir zulm ishlar, hamma noto'g'ri ishlar sababi shu jaholat Allohni tanimaslikdan bo'ladi. Million millionlagan, milliardlagan xalq Robbisini rizqini yeb-yeb Allohni hukmi bilan hukm qilmasdan, balki Allohni hukmini yo'qotishlik uchun yashaydigan odamlar Alloh taolo ularni eng yomon ko'rgan odamlar bo'ladi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Lamaqtullohi ashaddu min maqtikum anfusakum iz tud'auna ila al-iymani fatakfurun." Sizlar Alloh subhanahu va taolo sizlarni hozir yomon ko'rishligi jahannamda kofirlar azobda kuygan paytda o'zini o'zi yomon ko'rar ekan odam. Nima uchun men amal qilmadim? Nima uchun fursatni men o'tkazib qo'ydim? Deb turib pushaymon chekkan paytda odam o'zini o'zi yomon ko'rishligidan ko'ra hozir Alloh subhanahu va taolo u odamlarni qattiqroq yomon ko'radi. Ularni iymonga chaqirgan paytda, ular kofir bo'lgan paytlarida Allohning hukmi bilan hukm qilinglar degan paytda, yo'q biz bu hukm bilan hukm qilmaymiz degan paytlarida, bu Alloh asrasin eng yomon gunoh hisoblanadigan narsa. Ya'ni bunda inson qalbi bilan va tili bilan eng munkar bo'lgan gaplarni gapirishligi shundan kelib chiqar ekan. Allohning hukmlariga rozi bo'lmagan kishi go'yoki Alloh taoloni jaholatda ayblagan bo'ladi. Go'yoki Alloh subhanahu va taolo faqat rizq beradi-yu, Alloh taolo bizni yaratgan, buni tan oladi, rizq berishligini tan oladi-da, lekin hukm qilishga kelganda yo'q, Allohning hukmi qilmaymiz deydi. Bu
aqlan olganda, aqlli odamlarga olganda ham bu narsa to'g'ri kelmaydigan narsa-ku bu.